Lekin Moskvadagi obshi kurirlar yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Hozir men lavkada ishlardim, o'zimni veligim tuzilgan. Dokumenti yo'q, men aka velosiped. Monster velosiped. Men aka balonlar, motorlar men aka. O'zim tuzib chiqqanman. O'sha velosipedni shu bugun o'g'irlamoqchi bo'lishdi, bo'lmishlar. Bo'lmishlar deyman, alkashlar deyman. O'shani keyin kompyuterda ko'rib qoldik, chiqmay turdik, qani nima qilar ekan deb turib chiqmay turdik. Keyin ko'tarib ko'rdi, velosipedni urib, o'qib ko'rdi-da, karachi o'xshamagandan keyin yana kurir kelib qoldi lavkada ishlarman. O'sha kurir kelib qolgandan keyin ular garangni yoqib yoq o'tib, yoq o'tib chiqib ketdi. O'shaning uchun ehtiyot bo'lsinlar akalar, velosipedni qulflab nima qilyapsizlar. Men velosipedim dokumenti, o'shaning uchun nimasiga boshqaga telefon qila olmayman menga. Akalar, o'shaning uchun o'zlaringizga qarab, kimdadir dokument bor, kimdadir yo'q, lekin u ham bo'lmish, baribir minsa berdinglar. Men bilaman, chora ko'rmaydi o'zini aholisiga. Boshqa millat vakili bo'lganda u chora ko'rib, ishtaram-ishtaram qilishi mumkin edi, lekin o'zini aholisiga u ishni qilmaydi. Tembani biz migrantmiz, bizlarga unday nima qilib bermaydida. Shuning uchun hozir videosini tashlayman, ko'ringlar. Держишься словно талый снег, где ж война твой серебристый смех? Прячешь ты глаза от меня, и уже средь бела дня ты с другим целуешься при всех. Ko'ryapsizlar akalar, o'zlaringizga ehtiyot bo'lsinlar. Foydasi yo'qda, misol boshqani chaqirasizmi, qo'shqani chaqirasizmi, WhatsAppni dokumenti bo'lmagandan keyin minisasi kelib turib, dokumenti yo'q, o'g'irlamabdi, ichgan alkash, chora ko'rmaydi, foydasi yo'q misol. Hop, izlashi mumkin, izlab top nima qilar unga. Boshqa hech narsa qilmaydida, o'zini aholisi uchun hech balo qilmaydi. Sizlar o'zimiz migrantlar, o'zbek, tojik, qirg'iz bo'lganda u birdan nima qilib turib, o'zicha nima ishlarni bajarishi mumkin edi, lekin o'zini aholisiga unday ish qilmaydi. WhatsApp o'g'irlab ketganda ham, daje videoni ko'rsatganingizda ham bir marta o'g'irlab ketganda, bitta akanikini bir 7-4 oy oldin yuzi tanish, minisa chaqir, minisaga bergan, minisa topib berolmadi. Aka 30 ming, 35 ming rublga velosiped olgan, o'sha velosiped puliga kuydi. Rabochiy joy. Yesi yangi bo'lsa 80 ming, 90 ming. O'shaning uchun ehtiyot bo'lib, izlariga qarab, hammani ishiga omad.